Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan o'zbek xalqining sevimli shoiri Xurshid Davron haqida suhbatlashamiz. Xurshid Davron shoir dedim-ku, aslida juda bir serqirra ijodkor, dramaturg, tarjimon. Uning yozgan asarlari nihoyatda juda ko'p bilasizlar. Xurshid Davronning kitoblari nafaqat O'zbekistonda, O'rta Osiyo, Yevropa, okean ortidagi davlatlardan Qo'shma Shtatlar va Meksikada chop etilgan. Shu bilan birgalikda kunchiqar mamlakatlar Yaponiya va Koreyada ham chop etilgan. Umuman sevimli shoirimiz ijodkor, serqirra ijodkor Xurshid Davron 1952 yili 20 yanvar kuni tavallud topgan Samarqand viloyatida. Harbiy xizmatni Germaniyada o'tagan. Lekin o'zim uchrashmagan odam haqida gapirish biroz noqulay bo'lsa-da, faqat bir marta suhbatlashish nasib etgan, u ham telefonda. Bobur ensiklopediyasiga Xurshid Davron kiritilganida bu haqdagi maqolani shogirdi Zibo Mirza tayyorlash kerak edi, lekin shoira o'sha maqolani negadir kechiktirib yoki keyin olib kelgan, bu aniq emas menda. Hozir esimda yo'q, faqat o'shanda telefon qilib ba'zi bir ma'lumotlarni so'ragan bo'lishim kerak edi. Shunda ham kamtarlik bilan men Bobur shunosi emasman-ku degan shu gap yodimda turibdi. Lekin keyinchalik kitobda maqola chiqqanda hayron qolganim, maqolada Abdulla Azamning familiyasi turibdi. Akademik bugungi kunda matematik. Bu keyinroq aniq bo'ldi. Menimcha Zibo olib kelgan maqolani yo'qotib qo'yishgan, bir sal shunaqa bir kotiba qizimiz bo'lar edi u paytda, xayoli u yoqda bu yoqda yuradigan yoki boshqa sabab. Bobur ensiklopediyasida ham, Xurshid Davronning o'zining shaxsiy saytida ham bitta ma'lumot bor. Ya'niki universitetni Xurshid Davron 1969 yil tugallagan. Bu shubha tug'diradi. O'sha paytda demak men yaxshi tekshirmaganman ensiklopediyada ketayotganda, aytdim-ku almashilgan maqola deb. 17 yoshda universitet tugatish mumkinmi? Albatta mumkin. Iste'dodli odamlar ko'p, vunderkindlar. Bu misol uchun Sirojiddin Said, yana bir shoir, xalq shoiri, bugungi yozuvchilar uyushmasining raisi 21 yoshda universitet tugatgan. Sirojiddin Said bilan xuddi shunday suhbatlashganman. Faktlarni aniqlashtirish uchun telefon qilganimda Abdulla Arif kutubxonasida o'tirgan bo'lganda, keyin telefonda, qo'l telefonda gaplashganimizda nimasi ajablanarli deb so'ragan. Men nima deyishni bilmadimda, bir yil demak maktabga oldim borgan, universitetga kirgan. O'shanda men hijolat tortganimdan biron yil o'qishdan qilmaganmisiz deganman. Demak, harbiy xizmatga bormagan, o'qishni bir yil oldin ketgan va birinchi yil universitetga kirgan. Kalla zo'r bo'lgan kalla deb Sirojiddin Said o'sha paytda aytganda Abdulla Arif ikkalasi narigi tarafdan qahqahlab kulgani esimda. Xulosa, yana mavzuga qaytamiz. Demak, Xurshid Davron Germaniyada harbiy xizmatni o'tagan va juda ko'plab xalqaro mukofotlar sohibi, Oltin qalam, Mahmud Qoshqariy, Mushfiq va hokazo, televideniyada juda faol ishtirok etadigan bu inson va keyinchalik bu maqolani men buni sababini topdim. Demak, Abdulla Azam Xurshid Davronning o'zining saytidan oladi-yu maqolani to'g'ri keltiraveradi. Demak, Zibo Mirza yozgan maqola yo'qolgan. Demak, 17 yoshida emas, sal keyinroq 1977-yil tugatgani haq, to'g'ri. Ya'ni o'zini saytidagi o'zbek tilida, rus tilida va boshqa tillarda berganlari noto'g'ri ketgani, faqatgina ingliz tilidagisida Xurshid Davron to'g'ri ma'lumot berilgan bu vaqtda, ya'niki 77-yil universitet tugatgani. Bu haqiqatga to'g'ri keladi. Ya'ni bu paytda shoir 25 yoshda bo'layapti. Demak, 52-yil tug'ilgan bo'lsa, 2 yil harbiy xizmatni o'tagan va bu ma'lumotlar to'g'ri keladi. Demak, Xurshid Davron nima uchun bu darajada kuchli tarixchi deb ayt degan savolga men bir o'rtam javob berganki, bu qo'lyozmalarni yaxshi o'qiydi. Chunki Xurshid Davronning o'sha Samarqand xayoli kitobi tengsiz kitob, nihoyatda yaxshi yozilgan kitob. Va o'shanda aytganki, do'stim, bu ona tomonidan Maxtumi Azam hazratlariga borib taqaladi. Ya'niki Zahiriddin Muhammad Bobur hamda Ubaydiy kabi shoirlarning ma'naviy, ruhiy piri ustozi sanalgan insonga.
Demek bu insanlar ikkalasi ham nafaqat shoir, davlat arbobi bu vaqtda bir necha marta gaplashganmiz. Demak, Xurshid Davronning Boburga bo'lgan hurmati, e'tibori haqida bu vaqtda yozilgan bir she'rni hozir sizlarga o'qib bermoqchiman. Asosiy maqsadim mana shu edi. Ya'ni Boburning Samarqandni tark etishi deb nomlangan bu she'r. Otlar yelar shiddatdan terlab, yangrar xatar to'la taqalar, hurkib ko'kka sapchir patirlab, tun uyqusi qora qarg'alar, otlar yelar tillorang xazon, suvoriylar uzra sochilar, eras-eras yangraydi azon, tog'lar uzra osmon ochilar, otlar yelar, yelar ko'pirib, suvoriylar uyg'otgancha mudroq yo'llarni, go'ya to'g'on bandin o'pirib, toshqin quvib kelar ularni. Zahiriddin, qayga boraversan, bobong taxtin yurtingni tashlab, qora taqdir seni qul kabi qayonlarga ketmoqda boshlab. Zahiriddin, bu qanday savdo, qora hujrat sari yuz tutmoq, yuragingni etar-ku ado, tirik turib vatandan ketmoq. Zahiriddin, ortga bir qara, ortga bir boq, toki sen omon, axir keyin tushlaringda ham bu tuproqni ko'rmog'ing gumon. Ot pishqirib to'xtar chavandoz, uzangiga tirar oyog'in va bo'g'ziga to'plar beovoz, vujudiga to'lgan ingrog'in. Alam bilan yuragi urar, shivirlaydi titroq lablari, hamma yerdan ko'rinib turar Samarqandning minoralari. Zahiriddin Bobur Samarqandni oxirgi marta 1512 yilda tark etadi. Bu endi abadiy tark etish edi. Shundan keyin Bobur Mavarounnahrga kelish nasib etmagan. Hozir bir qiziq bir faktga duch keldimki, Bobur 47 yil umr ko'rgan bo'lsa, Xurshid Davron 47 yoshida O'zbekiston xalq shoiri unvonini olgan ekan. Shoirga, tarixchimizga kattadan katta muvaffaqiyatlar tilab qoldiramiz. Qolamiz va barchalaringizga salomatlik tilab, Botir Ali Yo'ldoshev, Bobur shunos tarixchi.